Salom, xush kelibsiz mening yangina videomga, do'stlar. Bugungi videoroligimizda ko'ramiz nima qilamiz. Так, jitillar bilan tomga chiqib ekan, jitillar nima gap. Salom, xush kelibsiz mening yangina videomga. Ayollar pastda qishloq ko'rinib turibdi, qishlog'imiz. Xo'p, yaxshi. Jitil nima qilamiz? Bu yerda pastga tushamizmi? Ertangi bittaga boya aytmoqchiman. Nima deydi? Izumrudga aylan. Nima deganing bu? Tushunmay qoldim. Nima deyapti do'stlar bu? Izumrudga aylan. Bu qaysi ma'noda ya'ni? Ya'ni bitta qurilma chiqqan, izumrudga aylantiradigan. Jitillar nima deyapsizlar tushunmadim. Qanaqa? Okey, mana aytgan narsalarni ham zakaz qildik. Jitil tushuntirdi qanday qilishni. Sizlar like bosing va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar va qanday qilishni Jitil tushuntirdi va o'sha aytgan narsalarni ham zakaz qilib oldik va mana pullari. Okey, olmishtir, olmishtir, olmishtir. Xullas oling. Sog' bo'lasiz. Okey. Xo'p, unda dальше davom etamiz. Tak, sandig'ini ochamiz va ana shular ekan va qilichni ham o'rgatgan edi. Xo'p do'stlar, unda qilichni o'rgatgan bo'lsa, dальше bosamiz. Mana bu videodagiday o'tgan videoni ko'rgan bo'lsanglar xullas. Ko'rdinglarmi? Xullas voqealarni bilasizlar ko'rgan bo'lsanglar. Xullas men esa ungacha xullas ko'rmagan bo'lsanglar ko'rib olinglar demoqchiman. Xullas karom, endi men boshladim qilishni. Jitil o'rgatuvdi, o'rgatganini qilishni boshlaman, shu yerda qilaman. Uyimni tagida anavi yasab oldim, xullas chuqur. Uyimni tagida qilaman. Tak. Hoppa, kirka oldik va yana bitta kovlaymiz va yetadi. Ana shu yerda endi mashinani yasashni boshlaymiz. Ya'ni izmurtga aylantiradigan mashinani, ya'ni mana aylantiramiz. Jitilga ishonganim rost bilmadim, xullas. Rost aylantirammi yo'qmi? Ko'ramiz. Tak, bu yerga buni qo'yish kerak edi va bu yerda o'zimni kallamni qo'yish kerak edi. Ya'ni qaysi ma'noda o'yinchog'ini. Xullas karom, shunaqa gaplar. Tak, ana endi bu yerga mana bu mexanizmni qo'yganmiz, keyin bu yerini yopib, mana bu mexanizmni ulayotganmiz bunga va so'ngra mana bu yerga ular ekanmiz, hozir kelaman. Tak. Kompyuter ham kerak bo'ladi. Kompyuterni ulash kerak ekan. Kompyuter va uladik. Ya'ni kompyuterdan qilayotganmiz. Tak, qani kompyuter ishlayapti chog'i? Menimchada ishlayotgan bo'lsa kerak va hamma narsani joyiga qo'yamiz. Ana endi kompyuterni titklaymiz. Tak, mana bu yer bosamiz. Ha, va. Bitta aytib qoldi. O, ishla cho'qi. Endi 3 2 1 deganimdan mana u richagni bosamiz, xullas. Richagni bosib сразу kirib ketamiz. 3 2 1 bosdik, richag, tez kiramiz. Oy, nima bo'libdi? Oy. Nima bo'ldi menga? Tushunmadim do'stlar. Rost ko'rinyapmanmi shunday? Kommentariyada yozib keting. Ay, nima bo'ldi? Miyam charanglab turibdi, tushunmadim. Man izmurud. Shunda rost o'xshaman aytgancha. Do'stlar, o'xshagani uchun like bosib qo'ying. Xullas, chiqaylikchi, jitillar yoniga boraylikchi. Yo'q, rost o'xshadi. Xo'p, yaxshi. Jitillar yo'q bu yerda. Tak. Jitillardan yerdami? A, mana bitta jitil. Tak, jitil, qara menga nima bo'ldi? Yo'q-yu, nima bo'ldi? Nima qilding? Izmurudsan. Voy, o'xshadimi? Ha, o'xshadi, jitil. Oy, san yeb qoldim. Ye qolay. Nima? Erkaksan, erkaksan. Ha, mayli, xullas. Jitil. O'xshadi, xullas. Nima qilish kerak endi? Ey, Mayli, xullas, o'xshash til aytganingdek. Rahmat. Do'stlar, ё-моё, o'xshadi ya. Qaranglar, men изумруд man, изумрудчик. Eshik taqillam. Salom, житель lar. Abo, seni sevib. Xo'p, nima qilibdi? Yo, yaxshi kelib qoldik. Okey, житель lar. Hop, qochib turinglar, tiqilib qoldim. Mana uyni изумруд ga aylantirib qo'yaymi? Aylantira olarman, balki sehrli qobiliyatim bordir. Ha, aylantir. San sevman. E, boringlar, ey. Xo'p. Ё-моё, qo'limda изумруд lar paydo bo'lib qoldi. И ё-моё, mani sehrim bor jo'q. Qani, qani, qani. Op! Nima qilding? Ё-моё. Ha, nima qildim? O'q sehrim bor ekan rostdan ham. Bitta, ikkita, uchta uruvdim. Aylanib qoldi изумруд ga. Demak, qishlog'imizni zo'r изумруд lik ta'mirlasak bo'larkan. Ё-моё, bizni qishloq bo'y bular xuddi mendek. Ё-моё. Ha, житель lar, shunaqa gaplar denglar. Yaxshi, eshikni yopamiz. Oh, изумруд qilib qo'ydim, do'stlar. Shuning uchun video like bosing. Laykni ham изумруд ga aylantirib qo'ying. Ha. Uy, olov bo'lib ketdi. Ё-моё, nima bo'lib qoldi? Man qildimmi yoki tushunmadim. Nega olov bo'lib ketdi? Olov 3. La'nati, yo'q yubordim. Nimalar bo'lib ketdi? Житель lar, tirikmisizlar? Nima qildik? Sal yomon kirib qoldik. Xo'p, menga ko'p farqi yo'q. Yaxshi ko'rasizlarmi, yomon ko'rasizlarmi? Adashib ketdim. Ko'ppak. Meni kechirsanglar, sizlarga изумруд beraman mana. Nima qilding? Изумруд tashlab yubording. E, tashlab yubordim. Ha, alovga. Xo'p, uzr. Mana endi beraman. Voy. Voy, yaramas. E, mana. Voy. Ataylab qo'yapsanmi ko'pmi? Yo'q, mana. Yaramas. Ay, yo'q, mana endi sizlarga berdim. Endi ko'ppak yomon chiqadi. Qochinglar, men o'tib ketay. Men ketay, iltimos sizlardan. Yo'q. Xo'p, derazadan ketaman, sindirdim. Seni yaxshi ko'rib qoldik. E, o'zini tentakmi? Yo'q, ketdim baribir. Do'stlar, житель larga ham hayronsan. Mayli. Endi nima qilamiz, do'stlar? Так, buzg'unchilik qilamizmi yoki yana yaxshi ko'rib o'tiribdi bular. Seni yaxshi ko'ramiz. Xo'p, bo'ldi. Yaxshi ko'rsanglar yaxshi, брат lar. Xo'p, mayli. Так, житель lar. Xo'p, mana bu yerdan chuqur qaziymiz. Так. Bitta narsa qilmoqchiman, do'stlar. Hozir ko'rasizlar. Так, tepaga chiqib, так. Mana bu yerlarni изумруд ni yopib chiqamiz. Hozir bir daqiqa. Yopib chiqdik va mana bu yerdan sindirishga to'g'ri keladi o'zimni uyimdan. Va bu yerda tepasiga изумруд qo'yamiz va yopamiz. Ana, yopib chiqdik. Изумруд li quduqni yoniga qurdik. Ana, do'stlar. Oh, изумруд li quduq. Seni yaxshi ko'ramiz. Xo'p, aytinglar, jigarlar. Житель lar, xullas. Meni yaxshi ko'rakansizlar. Zo'r, zo'r, gap yo'q. Yaxshi ko'raveringlar. Ha, yaxshi ko'ramiz. O, quduq. Quduq qildingmi? Ha, quduq qildim. Yaxshiyam, okey. Yaxshiyam quduq qildim, boshqa narsa emas. Xo'p, yaxshi. O, изумруд li kiyimlar kiyib oldik. Xo'p, bu yerga mana uni qo'yamiz. O'tishmas ekan mana senga. Oyoq житель. Seni baribir yaxshi ko'ramiz. Ha, okey. Ana senga. Yaxshi ko'rsam? Ha, baribir. Xo'p, yaxshi ko'raveringlar. Men esa buzmarlik qilaman. Mana. Ha. He, bu huquqmas sizlarni asirlik. Baribir ham. Okey. Tintib qo'yaman do'stinglarga. Ha. Qani? Hop, tashlang va 3 2 1 bosamizmi? Bosdik. Ana ketdi jittillaga o'ldi. Yo'q. Ana, voy, chuqur qazib qo'yibman ichida. Voy, seni yaxshi ko'raman. Xo'p. Uni o'ldirib yuboraymi nima balo? Okey, yaxshi ko'r, mayli. Orqangda Lamborghinimi? Ha. Okey, menga berasanmi? He, olasan, ol. Вообще dahshat. Dahshat ekan Lamborghini. Yeni, брат. Xo'p, mana yaxshi ko'rdim. Tomga chiqdik. Endi gapir gaping. Nima deysan? Tomga chiqaylik deding. Gapiraman. Ey, братан. Aytalaversam do'stlar nima deysizlar deb yaxshi ko'raman deyapti. Так, mana sen. Да, shuni kutuvdim o'zi. Bibi. Молодцы. O'zim sakrayman. Faqat men suvga tushaman. Hoppa. Do'stlar, hoppa, endi Lamborghini maniki. Hi. U o'ldi, братан. Uy, sal qo'lga tushib ketaydim. Mayli. Do'stlar, xullas shunaqa gaplar вообще. Meni hamma yaxshi ko'rib qoldi bu yurgandan keyin. Xullas hammaga xayr, sizlar bilan Kompot bo'ldi.